assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar va rangerover muxlislariga mana bitta rangerover yoqyotganlarga bittadan like'ni bosamiz do'stlar Agar siz bu kanalda mehmon bo'lsangiz unda bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddaman laykni like, no, bosgan qo'llaringiz dollar ko'rsin aziz do'stlar hech dard ko'rmasin aziz do'stlar bu moshinaningyliga kea kesakli ishlab chiqarilgan yili 2013 yil motori 3.00. aziz do'stlar moshinaning holatini o'zlaringiz ko'rib turiblargiz juda ham zo'r holatda turibdi moshinga gap bo'lish mumkin emas moshinaning balonini ko'rib tursizlar moshinaning to'rt baloni ham yap yangi aziz do'stlar moshinaning narxiga keladigan narxi ikki yuz qirq olti ming so'm oni deyapti yanada arzon bo'ladi do'stlar telefon nomerlar sakson sakkiz sakkiz sakk, bu moshinamiz dizel bilan yuradi agar sizga moshinamiz yoqgan bo'lsa bir dona like va obuna bo'lishni unutmaysiz degan umiddaman fikrlaringiz bo'lsa kommentarda yozib qoldiring qanday moshinalar kerakligini ham yozib qoldiring biz o'sha moshinalarni ekranga olib chiqishga harakat qilamiz sog' omon bo'ling